Barchaga kayfiyat ulashuvchi bunchalar zo'r san ko'rsatuvi yana efirda. Bugun biz O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutiga tashrif buyurdik. Bu yerdagi ustozlarimizni, o'quvchilarni barchani kayfiyatini ko'taramiz, a'lo qilamiz. O'zimizda hamkasblarimiz bilan birga ishlaymiz. Voy, qanday yaxshi. Gap yo'q, men gap qilmayman. Ha, bo'ldi. Demak, kechiringlar tomoshabinlar, biz tayyormiz. Kech bo'lmasa bunchalar zo'rsan deb boring. Aytmayman. Mayli, 1 2 3 bunchalar zo'rsan. Ketdik. Kirib ketavering. Demek boshqatdan assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, qalaysizlar? Kayfiyat yaxshimi? Bugun biz haligi rostagasin ijodkorlar, rostagasin bo'lajak san'atkorlar oldiga keldik. Kechirasiz. Siz boshlovchi bo'lmayman degandingiz. Siz bilan boshlovchilik qilmayman dedim. 1 2 3 bunchalar zo'rsan. Sizga umuman aloqasi yo'q mashaqa. Bo'ldi, yuring. Yaxshimisiz? To'xtang, kayfiyat qarang. Qalaymiz? Hamma san'atkorlar kirib chiqishiga o'zingiz javob berasiz. Necha yildan beri shu yerdasiz, dadam? 23 yildan beri. 23 yil ichida o'zingiz san'atkor bo'lib ketsangiz bo'lardi-ku. Nima qiziqchi yo'qmi? Bor. Bu narsaga bormi? Qani talant nima? Yashirin talantingiz nima? Boshlovchilik qilish qalay? Qo'lingizdan keladimi yo'qmi? Hamma narsa keladi. Hamma narsa. Yo'q, endi qilmayman deb men hozir shartdan emas. Men begona odamlarga ana qilib turishim kerak. Dada, mana necha yoshga chiqdingiz? 67 ga kiraman, xudo xolasa. Hayotda eng ko'p nimadan qo'rqasiz? Vatanimizga xiyonat qiladiganlardan qo'rqaman. Qadimdan podsholar bir narsadan qo'rqqan. Tashqaridagi dushmandan emas, ichki dushmandan qo'rqqan. Ichki dushman yo'qman. Bolalik davringiz qanchalik sog'inadi, yoshdingiz? Oo, uni ko'p sog'inaman. Sog'inasiz-a? Necha yoshlarni qimsiz? Ota-onam bor qaytdi. Qachon yo'qotgansiz amaki? Onam 55 yoshimda. 55 yoshga kirib yo'qotgansiz, lekin shu 55 yil ichida diydorlarga to'ydingizmi yo'qmi? Yo'q. Hozir bir lahzaga yonimizda paydo bo'lsalar amaki, ularga nima derdingiz? Men onam oyog'idan tegdi yotardi. Kenja o'g'ilmi? O'zim qaradim, onam tepasi parvona bo'lardi. Bitta narsa armonda qolganim, oqchilarga uzum topib bera olmaganim. Bitta shu armonimiz. Qolgan hamma narsani qilganman. Dadam, mana qarang, ba'zi bir ota-onasi bo'la turib ularni qadrlamayotgan farzandlarga nima deysiz? Men ko'pincha aytaman bolalarimizga, ota-onalarining duosini ularni kam bo'lmaysizlar. Oxirgi savolim javob berasiz. Birinchi muhabbatingiz nima? Birinchi o'ylanganimmi? Yo'q, birinchi sevganingiz, ani maktabdagi birinchi sevgi xatini kimga yozgansiz? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Qaysi kinolarni yoqtirasiz retrodan? Menimcha o'zimizni milliy retrolardan yoqtiraman. Masalan, mahallada duv duv gap, suyunchi. Qaysi obraz yoqadi suyunchidagi? Kichkina bola. Zavrak ketdi deb qalbdagi alam. Nima qilyapsan, bolakay? Qaniki yog'ini chiqqilachi bu yerdan. Tomoshabinlarimiz eslashdi, chunki hammaga yod bo'lib ketgan bu kinolar. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Kim ko'proq yolg'on gapiradi, ayollarmi, erkaklarmi? Menimcha ayollar. Ayollar? Qanaqa yolg'onlar ishlatishadi ayollar? Kun davomida endi vaziyatga qarab. Kimni qo'shig'ini tinglayapsiz ayni paytda? Milliy. Qaysi qo'shiq? Kimni qo'shiqlari? Sir bo'lmasa agar. Dilnora Qodirjonovani. Qani, marhamat, yaxshi kayfiyat, yurtdoshlarimiz kayfiyatlarini ko'targan holatda. Menda unaqa talant. Yo'q, siz o'zi mana shu yerda o'qituvchi ekansiz, sizdan zo'r bo'lishi kerak. Men aytmayman, lekin men tinglash yaxshi ko'raman. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, a'lo darajada. A'lo darajada. Hop, yangi yillar muborak bo'lsin. Rahmat. Endicha quyoshli havo bo'lib turibdi, lekin yangi yil. Aynan bu yerda hozir nechinchi kursiz? Nima yo'nalishda o'qiysiz? Ashula va raqs ta'lim yo'nalishida o'qiyman, 4-chi kurs talabasiman. Bitta nima? Dutor. Dutor turibdi. Oching, ichar berasiz. Ichar bering. Aytadiku, xonandadan qo'shiq so'raymiz, aktyordan ijro so'raymiz, sozandadan chalishdan so'raymiz, bering mana shu turib. Bugun biz tomoshabinlar hammadan ijro so'raymizda, eng zo'rini sizlar bizga aniqlab berasizlar. Tayyormisiz? Hey,
yeray. Gap yok ey. Bravo. Bunchalar zorsan. Yo, men o'qituvchiman. Ha, o'qituvchisiz. O'qituvchi. Nima yo'nalish bo'yicha o'tasiz? Ha, kutubxona yo'nalishi bo'yicha dars beraman. Hayotingiz davomida mana shu yoshingizgacha nechta kitob o'qigansiz? Juda ko'p. Hozir ham o'qiyapman. Ha. Hammaga tavsiya qilardim psixologik kitob. Juda ham ma'noli, qiziqarli. Hayotdagi ishyoringiz? Faqat oldinga qarab intilish kerak. O'tmishni umuman eslash kerak emas. Bugungi kun bilan yashash kerak, kelajakka maqsad qo'yish kerak. Albatta, birinchi yodlagan she'ringiz. Va hozir eslolmayman. Yaqin orada yodlagan she'ringiz. Xotiram unaqa yaxshi emas. Matematikani yaxshi bilganman, lekin xotiram bo'yicha unaqa zo'r emas. Men she'r yodlashda ritmi bo'ladi-ku, shu joyi esimdan chiqib qolardi. Menda bilmayman. Men ko'proq obrazli eslab qolishga yaxshiman. Xotiram shu taraflama, shunaqa. Keling, mana obrazni qorbobomiz oppoqni beraylik. Qorbobom oppoq, peshanasi yalpoq, hassasi uzunchoq, ko'proq bering, o'yinchoq. Qachon oxirgi marta turmush o'rtog'ingizga aytasiz, sizni yaxshi ko'raman dedingiz? Bugun ertalab aytdim. Rostdan? Ha. Har kuni aytasiz? Har kuni. Oyil, juda ham zo'r. Yurtdoshlarimizga yangi yillar bilan nimalar degan bo'lardi. Yil davomida yaxshi kayfiyat sizlarni tark etmasin. Hammaga omad. Siz kabi. Da. Bunchalar zo'rsan. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Bugun bunchalar zo'rsanni ko'rdik. Mana ko'rdinglar, axir biz keldik sizlarni kayfiyatingizni ko'tarishga. Mani eng katta muxlislar odam bolalar. Deyarli har bitta ko'rsatuvlar ko'rib o'tiradilar. Ko'rsatuvni sizga nimasi yoqadi o'zi? Kayfiyat to'lashi yoqadi. Ayni paytda qaysidir masalan kinodami, multfilm qahramoni, nima mashhur o'sha multfilm qahramonlarining ovozini o'xshatib bera olasizmi? Ovoz o'xshatib bera olmayman, xohlasangiz qo'shiq aytib berishim mumkin. Aynan sizlarga bag'ishlangan. Tun keladi, tun ketadi, yonimda yo'qsan. Dugonalaring aytadi, meni sevmasan, sen meni go'zalim. Sen meni asalim, yoningga borsam, nega meni aldaysan? Wow, bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam, bunchalar qiynaysan meni. 23-yil qanday bo'ldi desa, nimani aytib bera olasiz? Magistraturaga o'qishga kirdik. Aka qarang, bitta savol beraman-da. Onajoning siz uchun qilgan qaysi duolar birinchi ijobat bo'lgan? Hamma duolarini. Eng birinchisi. Doim yo'llaring ochiq bo'lsin, yuzing yorug' bo'lsin. Bolaligi davrlaringiz qayerda o'tgan, aka? Namangan viloyati, Norin tumanida. Voy, Namanganlik muxlislarimiz bizni juda ham ko'p. Bitta narsa ijro qilib bering bizga, she'rmi, monolog, qo'shiqmi? Labzi halol rasg'oy bo'lurlar. Ezgulikka oshno yururlar, fayzli davru davron sururlar, otasidan duo olganlar, volidasin niso qilganlar. Bu ustozimiz orolimizda safar qildi. Qo'shiqlari ota-onamiz baxtimizga salomat bo'lsin. Ey joni sog' bo'lsin aka. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Allo. Qaysi yo'nalishda? Kutubxona axborot yo'nalishida. Nima qarang, xonandadan qo'shiq so'radim, haligi sozandadan narsa chalib berish so'radim. Sizdan nima so'rasam bo'ladi, hozirmi? Ey to'xtang. Ey mo'g'u qiz adashib qolgan. Onajoningiz, otajoningiz hayotmi? Ha. Kuniga necha marta yaxshi ko'rishingizni aytasiz? Har telefon qilganimda. Keling, hozir mana hozir mana shu gapingiz rostmi yo'qmi isbotlash uchun hozir onajoningizga qo'ng'iroq yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Ovqat yeganda tirnoqda qiynalmaysiz. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum, yaxshimisiz qizim? Yaxshi, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman oyijon. Qalay qizim, yana bir ikki so'm tashlash kerakmi? Yo'q, bo'pti, mayli, keyin gaplashamiz. Oyijon, sizni yaxshi ko'raman desa, yana pul tashlash kerakmi deydilar? Nech pul so'ravdingiz? Yo'q, so'ramayman, o'zlar bilib tashlab beraveradi. Ha? Siz bekorga aytmas ekansiz, yaxshi ko'rishingizni. Oyna jahon orqali osoningizga nima deysiz? Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Karta raqam 8600 5119. O'zi sahnani topib turadi. Abo, qaysi san'atkorlarimizni chinakam ijodkor deb bilasiz o'zingizga? Lolan. Qo'shiqlarini bilasiz? Ozgina kuylang. Yo'q, ozgina. Yo'q, yo'q, kuylamayman. She'r qilib aytib bering. Yo'q, uni ham. Bo'ldi. Ye, to'xtang. Kameraga qarab bitta gap aytib qo'ying. Bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsan. Ye, menga aytdilar. Rahmat, sog' bo'ling. Sizlar qo'shiq aytamiz, kayfiyatlarni ko'taramiz. Qaysi xonandaning qo'shiqlarini eshityapsizlar shu kunlarda? Mazza qilib. Dilnoz? Omanidaydi. Oy, ketdik. Omanidaydi, daydi yorim.
Hayalida nimalardir borim, selama Leyli, Leyli yorim. O mani yorim, mani mani yorim, o mani deydi, deydi yorim. Qoyili, ovozlarimiz bir judayam chiroyli chiqdi, hamma qarab turibdi bizga. Mana ansamblimizga qanaqa nom qo'yamiz? Qandini qizlarimiz. Qandini qizlarimiz. Furqun afandi nima debdi? Furqun afandi o'qishga kelgan ekan, 20 kun o'qibdi-da endi xayrlasha olmay o'tiribdi menga o'xshab. Mana didoriga to'ymi? Ketgisi kelmayapti. Ha, kiyim afandi nima debdi? Afandi keyingi semestrda albatta ko'rishamiz dedi. Farzandlarimni judayam sog'indim debdi. 4-chi afandimiz nima debdi? Iloji yo'q, ketamiz debdi. Bunchalar zo'rsan. Hollaringiz yaxshimi? Shukr, kayfiyatingizni ko'rib, ijodiy va ijobiyligini ko'rib xursand bo'ldim. Ya, sog' bo'ling. Sizdagi kayfiyat hammaga yuqsin. Ya, ilohim. Siz mana juda ko'pchiligimiz bilamiz, manaman degan ustoz qiziqchi san'atkorlarning ustozi bo'lasiz. Masalan, Avaz Oxun, yana ko'plab ijodkorlar. Shogirdlarning rohatini ham ko'rish mazzami qanaqa bo'ladi unutam. Shogirdlaring mashhur bo'lsa, hammaning oldida 7 qadam tashlab kelib so'rashsa, bir mashhur odam. Sen ham chataq emas ekaning anglab yetasan-da. Endi Ozodbek Nazarbek bir kuni mashhurlik to'g'risida savol berganda jurnalistlar yaxshigina javob berdi. Avvallari hech kim tanimagan paytda shoshib tursam, qarindosh-urug'larim, qo'ni-qo'shnilarim assalomu alaykum desa sabr qilardi. Endi mashhur bo'lganimdan keyin to'xtamasam, shushib so'rashib ketmasam, ha, puling ko'payib qoldimi? Ha, birovni bir tinga olmayapsan. Yerdayib qoldingmi? Degan og'ir gaplar bo'lar ekan mashhurlikdan keyin. Shu gaplarni eshitmaslikka harakat qilyapman degan edi. Mashhurlik kelishi mumkin bu xudoning sinovi. Lekin uni ko'tara bilish, yanada kamtar bo'lish, xalqqa ko'proq xizmat qilishga Allohning oldida va'da berish hammaga ham nasib qilmaydi. Bitta savol beraman-da. Birinchi sevgisingizni necha yoshda kimga qilgansiz? Esimda yo'q. Birinchi muhabbatingizda yo'qmi? Esimda yo'q. Chunki 14 yoshida odam dovdir payti bo'ladi-da. Qizlarni ham tovlanadigan payti bo'ladi. Oldin ko'zingizga go'zal ko'ringanda, bir oydan keyin boshqasi yana ham go'zalroq bo'lib qoladi. O'zgaradigan payt. Men hozir shunaqa bo'lib qolgan ustoz. Nima? Men de shunaqa bo'lib qolgan hozir. Kalima keltirib boring. Qanaqasiga uylansam bo'ladi? Konfutsiyni aytganini qarang. Bosh. Konfutsiydan so'rashibdi. Uylanaymi? Uylanmaymi? Sizga o'xshagan bir bo'ydoq. Konfutsiy ancha o'ylab turib, bilganingni qil deb. Hayron bo'lgan ekan, baribir afsuslanasan. Mendan ham ko'p gapirar ekansiz. Biz hali hanu nima desa bo'ladi? Hali ichimiz gap ketaveradi paytimizda hozir. Kalima keltirib boring. Ustoz rahmat. Omadingiz bersin. Tezroq uylaning. To'yingizga chaqiring. Vo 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 ana ko'rdinglarmi? Ustozdan duo oldik. Endi gazni bosamiz. Bu kishilarni eng suyukli. Yo'q, eng kursdoshimiz bizga. Eng suyukli kursdoshlardan bittasi Samarqandlik Zimlagim. Shunaqa ayolga uylangan erkak baxtli deb o'ylayman. Hamisha quvnoq. Men she'r aytib bermoqchiman turmush o'rtog'im uchun. Ayting, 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 eshiting. To'xta, turmush o'rtog'ingiz bular. Ha, faras qilamiz, bo'lasiz. Sahnada. Sahnalarimiz. Mana sahna sizlarniki. Turmush o'rtog'im uchun. Ney tirilib olaman. Farzandlarim uchun yaxshi ona bo'laman. Sizga hozir og'irda. Sizga alam qilyapti. Bog'ingizdan bir gulingiz o'zga bir o'zyapti. Bo'ldi. Qoyili, to'xtay, mabodo o'sha qizmasmisiz? Yo'q, lekin onasiman. Siz ham o'xshar ekansiz. Qay, rostdan ham o'xshaydilar, yuzlarini qarang. Opa, yomon zo'r ekansiz, to'xtay. Mana energiyangiz zo'r ekan. Rahmat. Yurtdoshlarimizga ham bir ulashing. Hayotga qiziqishi yo'q bo'lgan insonlarimiz bor. Ularga nima maslahat bergan bo'lasiz? Mana sizga o'xshab, deymiz, ko'proq ko'rishlarimiz kerak. Yo'q, hazillashib gapiryapman albatta. Albatta pozitiv bo'lish kerak. Ertalab yomon kayfiyatda chiqqan bo'lsa ham, o'sha odamga kulib qo'yib, "Yaxshimisiz?" deb o'tkazsangiz, masalan, voy. Odam o'ziga energiyasiga bog'liq. Faqat nima deb o'ylaysiz? Kim ko'proq yolg'on gapiradi? Erkaklarmi ayollar? Rostini ayting. Ayollar yolg'onni sevishadi, yolg'on gapirishmaydi. Erkaklar o'sha yolg'on so'ziga bab uchamiz, to'g'rimi? Yolg'ondan "Yomon chiroylisan" desa, "Voy, mana chiroyli" deb ketishadi. "Mana yaxshi ko'rarkan" deymiz-da. Haqiqatan ham bu
qarab bu gapimizni eshitmasin. O'zlar ham unaqa chiroyli emasiz. Charos bugun ochilib kelibsiz desam, shunaqa o'zini osmonlarga uchiradi. Voy, dunyodagi eng go'zal qizman, to'g'rimi? Men o'zi bilaman chiroyli qizligimni. Aytish shart emas. Odam o'zini sevsa, o'shanda har doim pozitivni bo'ladi, uni hech qanaqa muammolar unaqa qiziqtirmaydi deb o'ylayman. Zamilardan chiqdik, mana kechagina vokaldan ham ariyalar aytdik. Hozir bizlar. Kuylab berasizlar? Birgalikda. Bo'ldi, bo'ldi. Marhamat, marhamat. Bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sen sen jonlarning jononini ko'rganda men dedim sen sen bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sen sen jononlarning jononini ko'rganda men dedim sen sen dunyo qadar sevib sevib kel jonim kel yonimga kel bo'shat ko'ngil yillar bo'yi yillar bo'yi seni derman. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bosbek qilish. Nima yo'nalsak? Ashloraqs. Telefoning ichida pul bormi? Yo'q, pul ko'p bo'lmish. Qatiga qatiga bekitgan tepasiga. Yo'q, qista paskada bu tepaga pul bekitgan. Yo'q, mana xotin pullarni topolmaslik uchun qayerga bekitgan yaxshi? Yo'q, o'z joyi bor, o'zi yashiradigan joyi. Qayer? Burchakga yashirsangiz ololmaydi uni. Va sizlar baribir topib olasizlar, opa uni. Biz topamiz. Bizlar hid sezish qobiliyatimiz juda ham kuchli. Ayniqsa pul taraflama juda kuchlida. Opa, gulli hidi yaxshimi, pulli hidimi? Pulli. Mana nima deb o'ylaysiz? Pul bo'lsa gul bo'ladi demoqchi-da. Rostdan, o'sha pulga gul sotib olsa bo'ladi. Pul bilan baxt olsa bo'ladimi? Pul baxt keltiradimi? Topilmaydi yo. Mening o'zimda bunaqa narsa boshimda o'tgan bo'lmagan. Bo'lmaydi. Siz aytib topilmaydi. Siz pul baxt keltiradi deyapsiz. Qanaqa qilib, qay ma'noda baxt keltirsa bo'ladi? Pulingiz bo'lsa mashinangiz bo'ladi, uyingizda janjal bo'lmaydi, ro'zg'orda kamchilik bo'lmaydi. Ba'zi bir insonlar bor, qasrda yashaydi, qo'sha-qo'sha uylar bor, lekin oilasida baxt yo'q. Sizda shunaqa. Ha. Akasizlar. Pulga yerni sotib olaman deyapti-da bular. Lekin sota olmaydi. Yer sotilmaydi, to'g'rimi? Yo, yo, sotilmaymiz. Anig'ini bilmaysizmi desa? Yo, yo, yo. Hozir mana mana shu yerda turgan hammaga bitta-bitta savol beraman. Hamma javob berishar. Hamma va'da beradimi? Bo'ldi. Birinchi sevgi sorini kimga qilgansizlar? Birinchi muhabbat, ya'ni kim? Xotiridan qo'rqadigan erkaklar gapirmasa ham bo'ladi. Endi maktab davrida bo'lgan. Ota nima edi? Yo, ismini ayta olmayman hozir. Yanga, boshqa kanalga olib turing iltimos. Yo'q, lekin hozirgi kunda men oilamni, yaqinlarimni yaxshi ko'raman. Hamma sevgim shularga. Birinchi muhabbatingiz ismi nima edi? Birinchi muhabbatim meni ota-onam. Ulardan keyin. Ikkinchisi vatanim, oilamga bo'lgan sevgim, sadoqatim bo'ldi. Birinchi sevgi sorini kimga qilgansiz? Maktab payt. Yo'q, qilmaganman. Ichimda qolgan. Lekin yo armonga aylanmagan, o'sha ayolimga uylanganman. Hozir ko'rib turgan bo'lsalar, yangam ilob, nima deysiz? Ayolim baxtimga sog'omon bo'lsin. Opajon, sizda qanaqa bo'lganman? Eslayapsiz mana o'sha davrlarni. Lekin kelishkerak kirib ketib, qaysi birini aytsam ekan? Yo'q, bo'lmagan, bitta bo'lgan. Ha, birinchisi necha yoshda bo'lgan? To'g'risini aytaveraman. Allamasdan. Bitta bo'lgan, endi yetisha olmaganmiz, taqdir qilmagan endi. Sal mahkam ishlamaganmiz. Abjal Qo'qonov qo'shig'ini eshitdingizmi keyin? Ummon guruhi nima? Kimning qo'shiqlarini eshitgansiz? Endi o'sha paytlari kim hit bo'lgandi desam ekan sizga. Bir narsani ayt. Qani. Endi anaqani eshitgan o'sha Alisher Zokirov istamadi bu yurak degan bor o'sha. Istamadi bu yurak. Sababini so'rama yor degan ashulasi ko'p eshitgan mana shu ta'sirlar. Gap yo'q. Pul bilan er sotib oladigan opam. Birinchi sevgi sori necha yoshda bo'lgan? 9-chi sinfda bo'lgan, boshqa maktabda o'qirdi. Gaplashmaganman. Nimaga gaplashmaysiz? Pulim uchun tashlab ketganman deb yana. Bitta mam akam qolib ketdilar mana boyib. Xotiningga sevinchlikni aytdi-otdilar. Qo'ng'iroq qiling yangamga, telefon qilib aytamiz. Faqat ko'rsatsangiz aytib qo'ymaysiz? Alo. Shamshod, ayin qani? Hop. Bir qani telefonda. Xotin? Ha. Hech kim yo'q oldingda? Yo'q, hey. Men seni sevaman. Qayerda hozir? Yo'q, qo'ydim. Yo'q, zaten qurmayman-da.
pomidor bilan bir xil bo'lib qoldi. Men qo'rqqanim hamma syomka qilyapti bu yerda. Yo'q, yuraveryapti, yuraveryapti, yuraveryapti. Yuraveryapti. Endi oxirda mana hammani qo'lida mana dutor turibdi. Bitta chal beringlar, hamma ochib, bitta, hammamiz chalaylik. Hammamizmi? Birgalikda. Ha, rostda. O'sha aytib beramiz. Oshiq ermasman yuzingga. Yakka bu Farg'onadan Zohid istarkan bag'arda Mahamal butxonadan Hey! Oshiq bo'lsam desang ko'ng Ling seni begonadan Yeah, bravo! Bunchalar zo'rsan! Demak azizlar, O'zbekiston davlat va san'at qo'yinglar o'sha joyni qo'yinglar. Demak azizlar, galustukni yo'yamiz buradi. Bir. Voy voy. Demak azizlar, O'zbekiston davlat va san'at va madaniyat institutiga bo'lgan birinchi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetib, bugunchalik xayrlashamiz. O'zingizga salom, omon bo'ling. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan.